Assalomu alaykum hammaga, bizlarni kuzatuvchilar. Так, yana bir кухня miz tayyor bo'ldi. Без ручка hamma joyi. Так, bu yerda холодильник imiz bo'ladi. Ha, холодильник imiz ham. Ruchkalarimiz, eshiklarimiz vakuumli. Мойка larimiz katta мойка dan chuqur. Ishi hali anulari qo'yilmagan, смеситель lari. Bu yerga so'z taxtasini ham birdan подарка qilib berdik. Каленый shishadan. Gaz plitalarimiz настольный. Tortmalarimiz vakuumli. Qoshiq поддон lar. Так, bu yerga духовка bo'ladi, bu yerga микроволновка bo'ladi. Так, вытяжка larimiz sensorli. Bunday qilsa ishlaydi. Что скоро bor. Yana рабочий joyga свет ham o'rnatib berganmiz. Чтобы рабочий stol yop-yorug' bo'lishi uchun. Pichoq magnitni ilishga joylar qilganmiz. Orqalariga mana bunaqa yozuvlar ham qo'yib berganmiz. Arab tilida ham, o'zbek tilida ham yozilgan.